Do'stlar, ushbu suratdagi kim? Eng birinchi to'g'ri javobni kommentda yozgan 3 obunachimizni keyingi videoni boshida ko'rsatamiz. Bu esa oldingi videodagi ko'rsatgan suratimizga to'g'ri javob bergan 3 inson. Kelinini sevgan erkak chidab tura olmadi va barcha haqiqatlar yuzaga chiqqanida esa hammasi ayanchli nihoyalandi. Barchaga assalomu alaykum. Bugun biz sizlarning e'tiboringizga Ehtirosli gullar deb nomlangan filmni taqdim etamiz. Do'stlar, bundan ham qiziqarli filmlarni kanalimizda ko'rishni xohlasangiz, videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani yoqib qo'ying. Agar siz kanalimizda qisqa sharhi chiqqan barcha filmlarni to'liq original holatini ko'rishni xohlasangiz, video ostidagi opisaniyadan to'liq film silkasi ustiga bosing va filmni to'liq holatda tomosha qiling. Videoyimiz homiysi dunyodagi birinchi raqamli va ishonchli omad kompaniyasi Mosfet. Sizlarni millionerlar qatoridan joy olishingiz uchun 4 million bonus ajratib qo'ygan. Hoziroq kommentlar qismidagi omad silkasi va to'liq filmlar yozuvi yonidagi silka ustiga bosib, Telegramga o'ting. To'liq filmlar ostiga biriktirib qo'yilgan omad silkasi orqali kirib, ro'yxatdan o'tish vaqtida kinofilm so'zini promokod joyiga yozing. Bonusni olib, millioner bo'lish uchun birinchi qadamni tashlang. Film boshida yosh va kelishgan jurnalist erkak Seul shahrida badavlat qariya tadbirkor o'z joniga qasd qilishi sababini aniqlash maqsadida dafn marosimiga keladi. Dafn marosimida faqatgina badavlat qariyaning enagasi bo'lgan yosh qiz Yonhua bo'lib, qariya umrining oxirgi onlarida faqatgina u bilan bo'lgan edi. Qariya barcha mol-mulkini yaqinda tanishgan Yonhuaga qoldirganligi sababli jurnalist qizdan shubhalanadi va qizdan batafsil ma'lumotni aniqlamoqchi bo'ladi. Qiz hikoyani boshlaydi. Yonhua bir necha oy ilgari badavlat ammo qattiq kasal qariya Chonsonning uyiga tashrif buyuradi. Birinchi uchrashuvdanoq qaysar qariya qizga juda qo'pol muomalada bo'ladi. U enaga qizga uning majburiyatlari haqida aytib beradi va gap orasida shilqimlik ham qiladi. Ammo Yonhuaning borishga boshqa joyi yo'q va tayinli ishi bo'lmaganligi sababli Chonsonning norun qiliqlariga chidashga rozi bo'ladi. Yonhua xo'jayini uchun tayyorlagan birinchi ovqati qariyaning qaltiroq qo'lidan tushib ketadi va qiz buning uchun dakki eshitadi. Qiz kelgan kundanoq qariya uning har bir ishida xato topa boshlaydi. Yonhua pishirgan ovqat bemazaligi, hatto u qariyaning belini uqalaganda qo'lini qattiqligi uchun ham har xil dakkilar eshitishda davom etadi. Bir kuni chol yotog'i oldida charchab uxlab qolgan Yonhuani yuziga suv sepadi hamda qizni qattiq so'kib dangasalikda ayblay boshlaydi. Ammo qiz bunga ham e'tibor bermaydi. Hamda qariyaning injiqliklariga chidab, unga umrining so'nggi davrini yashashda va keksaligi tufayli og'riqlarga chidashda yordam berishda davom etadi. Qiz doim qandaydir o'simlik giyohlarni quritib, chonsoga damlama tayyorlab ichiradi. Kasalligi tufayli uydan ancha vaqtgacha ko'chaga chiqmay qo'ygan Chonso endi do'stlari bilan restoranda gaplashish uchun uchrashuvga ham boradi. U yerda qariyaning do'stlari, hamkasblari yanaga qiz Yonhuaning nomusiga teguvchi norun uyatsiz hazillar qilishadi. Birozdan so'ng ulardan biri hatto qizni sahnaga chiqib qo'shiq kuylashga ham majburlaydi. Qiz sahnaga chiqadi va tasodifan qariya Chonsoning xotini unga kuylab bergan qo'shig'ini kuylay boshlaydi. Bundan hayratlangan chol uyga qaytar chog'i qizdan bu qo'shiqni qayerdan bilishini so'raydi. Yonhua bu qo'shiqni bir vaqtlar unga marhum sevgilisi xirgoya qilib berganligini aytadi. Ertasi kuni Chonsoda kuchli og'riq xurujlari boshlanadi, ammo u qizni yordamga chaqirmaydi. Shunchaki unga kostyumini dazmonlashini buyuradi. Kostyumini dazmonlab bo'lgan Chonso qizga fotostudiyaga borib, u buyurtma bergan narsani olib kelishini buyuradi. Yonhua hech narsadan bexabar holda fotostudiyaga boradi va u yerda qizga cholning dafn marosimida ishlatish mumkin bo'lgan portretni berishadi. Buni ko'rgan qiz darrov xo'jayini nimani o'ylab qo'yganligini tushunadi va uyga shoshib yuguradi. Uyga o'z vaqtida yetib kelgan qiz xo'jayini o'zini osmoqchi bo'layotganligini ko'radi va uni qutqarib, arqondan bo'shatib devanga yotqizadi hamda choldan boshqa bunday qilmasligini so'raydi. Biroz vaqt o'tadi. Qiz hamon xo'jayiniga g'amxo'rlik qilishda davom etadi. Chonso ham endi xizmatkor Yonhuaga biroz yumshoqroq muomalada bo'lishni boshlaydi.
doktor ko'rigidan o'tish kuni ular kasalxonaga borishadi va u yerda shifokor cholga uning o'simtasi o'sishdan to'xtaganligini hamda uning ahvoli yaxshilanayotganligi sabab endi u 6 oy emas 6 yil yashashi mumkinligini aytadi. Xursandchiligi bilan chol restoranga borib, kasalligi tufayli yeyishi va ichishi mumkin bo'lmagan narsalarni yeb, alkogol ichimliklar ichishadi. Mashinada uyga qaytayotgan Chonso qizni qo'lidan ushlashga harakat qiladi, ammo qiz bunga norozilik bildiradi. Uyga qaytishganida esa chol masligi tufayli qizning qichqiriqlariga qaramay unga shilqimliklar qilib kuchishlata boshlaydi. Ammo oxirgi soniyada Chonso to'xtaydi va qizni tinch qo'yadi. Oro xurujlari davom eta boshlaydi, ammo endi chol xizmatkor qizga buni bildirmaydi va o'zini sog'lom va yoshdek tutishga harakat qiladi. Biz o'tmishdan hozirgi vaqtga qaytamiz. Jurnalist erkak yana Yonxuaning yoniga keladi va Chonsoni joniga qasd qilganligi sababini tayyiga yetmoqchi bo'ladi. Yonxua mehmonga dasturxon tuzab, uni o'zi tayyorlagan giyohli ichimliklar bilan siylaydi va hikoyasini boshlaydi. Unga ko'ra xo'jayini bilan o'rtalarida bo'lgan noqulay vaziyatlardan so'ng ham qiz Chonsoga g'amxo'rlik qilishda davom etadi. Chonsoda yana xurujlar bo'lganida esa unga dori berib, yotoqdan boshini silab, tinchlantiradi va cho'miltiradi. Og'riq o'tgandan so'ng qiz Chonsoni divanga o'tkazadi va o'zi televizor tomosha qiladi. Chonso yana qizga yaqinlik qilmoqchi bo'ladi, ammo Yonxua o'rnidan turib xo'jayinini yolg'iz qoldirib xonaga ketadi. Jurnalist va Yonxua ko'p ichib qo'yganligi sababli erkak uni uyida tunashga qoladi. Tunda erkak uyg'onadi va hammomda qiz kiyimida jiqqa xo'l bo'lib yig'lab o'tirganligini ko'radi. Yonxua erkak xo'jayinining o'limida uning aybi yo'qligini aytadi. Jurnalist Yonxuani quchoqlaydi va ular tunni birga yotoqda o'tkazishadi. Ertasi kuni jurnalist izlanish va surishtiruvlar olib boradi va asl haqiqatni tagiga yetadi. Unga ko'ra Chonsoning yoshligida xotini vafot etgan va uning yolg'iz o'g'li bo'lib, u farzandini o'zi katta qiladi va kunlarning birida do'stlari bilan birga yengiltak qizlarni taklif qilib bazm o'tkazishadi. Yengiltak qizlardan biri Yonxua bo'lib, bazmda yigitga u xizmat qiladi. Uyatchang va romantik yigitcha qizni sevib qoladi. Qiz ham unga befarq emasligini aytadi. Juftlik tez orada turmush qurmoqchi bo'lishadi. Ammo Chonso o'tmishida yengiltaklik bilan shug'ullanganligini aniqlab, bunga qarshi chiqadi hamda unga hali yoshligini va xato qilayotganligini aytadi. Chonsoning o'g'li uydan ketadi va bundan g'azablangan ota o'g'lining ko'zini ochib qo'yish maqsadida zo'ravonlarni yollaydi. Zo'ravonlar yigitning ko'z o'ngida Yonxuani bir necha bor zo'rlashadi. Bunga chidolmagan yigit avtomobil yo'liga chiqadi va u yerda mashina urib yuborish oqibatida vafot etadi. Keyinchalik Yonxua sevgilining kasal otasini xizmatiga o'tib, unga mehribonlik va g'amxo'rlik ko'rsata boshlaydi. Bu g'amxo'rlik va qizning atayin qilgan noskarashmalaridan Chonso qizni sevib qoladi. Ammo Yonxuaning maqsadi ham uni o'ziga rom etib, keyin uni rad etgan holda o'zi va sevgilisi chekkan azoblarni Chonsoning boshiga solish edi. Yana aniq bo'lishicha, qiz jurnalistga bergan va marhumga doim ichirgan quritilgan giyohlardan tayyorlangan damlamasi erkaklar quvvatini oshirib, ayollarga maftun qilardi. Biz yana qizning xotiralariga qaytamiz. Unga bir kuni Yonxua uxlab yotganda xo'jayini kelib, unga uzuk taqib qo'yadi. Ammo qiz uyg'onib yana uni rad etadi. Chonso qizdan u bilan birga qolishini va sevgisini qabul qilishini o'tinib so'raydi va unga hashamatli uy, nafaqasi, barcha mol-mulki va mashinasini berishini aytadi. Yonxua esa Chonsoga o'zini aslida o'sha o'g'li sevib qolgan va chol shu sabab zo'ravonlar yollab uni zo'rlatgan ekanligini ma'lum qiladi. Buni eshitgan Chonso qattiq qayg'uga cho'madi va azoblanadi. Yonxua so'nggi bor Chonsoni cho'miltirib qo'yadi va shundan so'ng qariya uyida o'zini osib o'ldiradi. Hayotda maqsadi qolmagan Yonxua vokzalga keladi va o'zini poyesayiga tashlamoqchi bo'ladi. Ammo shu onda uni kimdir quchoqlab ortga qaytaradi. Bu Chonsoning ruhi edi. Chonsoning ruhi Yonxuaga u hali yashashi kerakligini aytadi va u bilan xayrlashadi va shu nuqtada film o'z nihoyasiga yetadi. Do'stlar, ushbu film haqida qanday fikrdasiz? Shu haqida kommentlarda o'z izohingizni qoldiring. Eng muhimi esa doimo oila a'zolaringizni baxtiga sog'
va salomat bo'ling. Thank you.